rohmanir rohim imom nasoiy rohmatullohning sunanlaridan darsimiz davom etyapti bugun sakkizinchi fevral ikki ming yigirma ikkinchi yil nikoh kitobidan oltmish ikkinchi bob qur'an quron suralari evaziga nikohlash ya'ni mahrni quron qilish qur'on mol emas aslida qalila oyatlarimni arzimas matohga sotmanglar deydi ha, bu hozir mahr qilish shuni bitta xotin uchun arzimas matohga emasmi desangiz quron pul yoki tovar bo'lmagani bilan uni ta'lim berish odamdan forig'likni taqozo qiladi ya'ni hamma ishingizni qo'yib o'shani ustida ishlashingiz kerak bu esa endi tirikchilikni bir ta'minlab turadigan narsasiz bo'lmaydi ana shu uchun keyin o'shani muqobilida pul olish joiz deyilgan bu qur'onni o'qitishdan odamlar <laughs> yuz o'girib qo'ymasligi uchun agar <laughs> qur'on o'qitganda yodlatganda pul olish mumkin emas desangiz hech kim qur'on o'qitmay qo'yadi illo alloh rahm qilganlar ular <laughs> esa kifoya qilmaydi ummatga ta'lim berishda shu qur'ondan odamlar tirikchilik qilishim kerakda deb yuz o'girib qo'ymasligi uchun qur'onni o'zi bilan tirikchilik qilishga ham ruxsat bergan keyin qanday dedik ta'lim berish şey evaziga ya'ni 3339 ming uch yuz o'ttiz radhiyallohu anhu dan bir ayol rasululloh sallallohu alayhi vasallamga kelib aytdi Ya rasululloh men o'z nafsimni sizga sovg'a qilgani keldim dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam unga qarab da nazarlarini unga tik qildilar va to'g'riladilar ya'ni ko'zlarini qaratib unga tepadan pastga qilib haligi ayolni bir ko'rdilarda shuni yani aytdikki mana uylanmoqchi bo'lgan ayoliga qarashligi joizligiga dalil qaraganda ham diqqat bilan qarash joizligiga dalil keyin boshlarini egdilar ya'ni yo'q deyaolmadilarda ga qarab turdilarda ayol tushunsin deganlar uniham aytdik demak odamlarni hissiyotini rioya qilish sunnat yo'q deb haligini ko'nglini sindirib tashlashni o'rniga indamay qo'ydilar keyin ayol buni ko'rgach rasululloh u haqida hech narsa qilmaganliklarini o'tirdi shunda ashoblardan bir kishi turdida aytdiki ya rasululloh agar sizni unda hojatingiz bo'lmasa menga de nikohlang dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam senda biror narsa bormi dedilar mana shuni yuqorida mahr katta narsani nasiya qilgandan ozgina narsa bo'lsa ham naqd bo'lishi kerak ekan ha bir birnima berasanda deb nikohmaanlar nasiyaga haligi odam aytdiki yo'q ollohga qasam hech narsa topolmayapman dedi rasululloh aytdilar qara temirdan bo'lsa ham uzuk dedilar mana shuni aytdik o'zi asli temirdan bo'lgan uzuk nimaga teng keladi uzikim deganida endi i yoshligimizda o'ynab yasab yuradiku uni hech narsa emas asli u lekin ana shu yaxshi ekan yo'q bo'lgandan nasiya bo'lgandan haligi odam ketdi so'ngra qaytib keldi aytdiki la ya rasululloh hadid yo'q ollohga qasam yo rasululloh temirdan bo'lgan uzuk ham yo'q dedi lekin lekinman izorim bor dedi roiy sah roziyallohu anhu aytadilar haligi odamni ustida ridosi ham yo'q ekan ya'ni izor degani bitta kindigidan tizzagacha lattani o'rab olganda tepasida ko'ylagi ham yo'q ridosi degani ridosi bo'lganda ham ridosini yechib unga bersa bo'lardida o'zi yalang'och qolmasdi aytdiki uni yarmi shu xotinimga dedi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar nima qilasan bu izoringni beribdedilar agar uni sen kiyadigan bo'lsang ayolingda undan hech narsa bo'lmaydi agar ayoling kiyadigan bo'lsa seni ustingda undan hech narsa bo'lmaydi ya'ni bitta odamga kifoya qiladigan bir izor bo'lganda u uni yarimta qilib ikkalasiga ham avratni yopmaydigan narsa qilishni nima keragi bor keyin haligi odam o'tirdi uzun o'tirdi o'tirganda o'tirdiaham qarang yana rasululloh baribir shunda ham har birini berasanda deb nikohlar urmyat so'ngra turdi raulloh salohualayhi vasllam uni um, ko'rdilar ketayotganini ki keyin uni um, buyurdilar chaqirildi xaf bo'lmasin endi deganlarda de, ana shu dalil mana faqih odamni vazifasi imkon qadar shariatdan chiqmagan holda odamlarga yo'l qilib berish kerak nimani bo'lsa ham hammas shuni sharti bilan aytyapmiz mana shariatdan chiqmagan holda rasululloh haligini endi mana yo'lini qilib beryaptilar keldi u odam aytdilar quron senda qur'onda nima bor dedilar bu odam aytdiki menda falon falon sura bor dedi sanab chiqdi suralarini rasululloh aytdilar hal an ularni qalbing ustidan o'qiy olasanmi dedilar ya'ni zehningdan degani kitobga qarab emas yoddan bilish kerakda kitobga qarab ke o'qish ilm deyilmaydi chunki ilm qalbga o'rnashgan narsa ya'ni shunda u odam ha dedi Itler, bima maaka u aytdilarqu sendagi qur'on evaziga seni unga ega qildim ya'ni er qildim deganlar ya'ni shuni ta'lim berish evaziga degani mutarris ham oylik oladiku endi uni yani, o'sha mahri shu berish kerak bo'lgan oyligi bo'ladi ya'ni mana yani, shu hozir bizni mavzumizga tegishli joy edi qur'on evaziga nikohlash endi yani, boshqa ilmlarchi illat umumiy ta'lim evaziga pul olish mumkinmi boshqa ilmlar o'rgatish evaziga ham mahr qilsa bo'ladi masalan ingliz tilini arab tilini yoki boshqa tilda o'rgataman shuni borib repetitorda o'qisa ham falon so'm olardi deb shunaqa shartlar bilan ba'zilar endi masalan hajga olib borishni işte mahr qiladi joizmi desa yo'q chunki u umuman mahr emas u o, umumən, o. ya'ni u pul emas ibodat u shuning uchun unaqa hajga olib borasan mahrim shu degan narsalar to'g'ri bo'lmaydi endi mana bu yerda hozir keyingi bopda kelyapti islomni mahr qilgankusulaym deyishadi endi bunda islomni mahr qilganida u birovni islomga kirgizish jihati bor unda bu katta ne'mat hajga olib borish unaqa narsa o'zi farz bo'lmagan odamga uni mahr qilishi unga qiyoslanmaydi shuning uchun ham muslaymni qissasida bu joiz deyilgan ya'ni oltmish uchinchi bob babu tazvich alal islam mana islomga kirishi evaziga nikohlanish uch ming uch yuz qirqinchi hadis anasi roziyallohu anhudan abu tollihmuslaymga uylandi ular o'rtasidagi mahr islom edi u muslaym abu tolhahdan avval islomga kirgan keyin abu tolho unga sovchi qo'ydi muslaym aytdiki men islomga kirdim dedi agar sen ham islomga kirsang senga tegaman dedi keyin abu tohir islomga kirdi ular o'rtasidagi mahr ana shu edi ba'zi ulamolar aytgan ekan mana shu islom iymon singari bir ma'naviy narsalar ibodatlar mahr bo'lmaydi degan bir o'zi qoida borligi uchun bu hadisni tavil qilib nima deyishgan ekan islomga kirganim evaziga senga tegdim degani endi shunga binoan islom belgilagan mahr menga lozim bo'ladi shuni evaziga senga nikohlandim degan ya'ni quruq islom emas islom endi mahr <laughs> belgilaydiku ayolga ana shu shuni ostiga kirib ketgan deyishadi endi bu tavil lekin buni voqelik va qissa o'zi quvvatlamaydi chunki unday bo'lsa islomiy evaziga nikohlanishni nima ma'nosi qoladi islomiy evaziga deyapti demak shundan boshqa narsa yo'q edi degani unda aytdik yaxshisi bu bir odamni do'zaxdan qutulishiga sababchi bo'lish undan zararni daf qilishmi bu zararni daf qilish u insonni foydasini keltirishdan muqaddam narsa ustun turadi kerak bo'lsa ya'ni unga bir turib ustun so'm pul berishdan ham ya'ni demak shuning uchun ham bu yerda abu tolhani islomi mahr bo'lgan shunday qilsa bo'ladimi endi boshqa birov masalan bitta ayol hozir ham buni man qilinganini bilmayman men zohiridan bu bo'ladi musamga xos deyilmagan uch ming uch yuz qirq birinchi hadis anas roziyallohu anhudan u ham abu tolih muslimga e sovchi qo'ydi aytdiki ollohga qasam muslim aytdi ya'ni ollohga qasam seni misling ey abu tolha rad qilinmaydi ya'ni sen bir yo'q deyiladigan erkak emassan deganda de. lekin sen kofir kishisan sen men bo'lsa muslima ayolman menga senga turmushga chiqish halol emas dedi agar islomga kirsang ana shu meni mahrimdir sendan boshqa narsa so'ramayman dedi abu tolha islomga kirdi ana shu uning mahri bo'ldi uslaymn sobit aytadilar roiy men da mahri karomatlik bir ayolni eshitmadim uning mahri islom bo'ldi abu tolha unga uylandi u bilan birga bo'ldi unga uslay farzandlar tug'ib berdi mana bu yerda bir qancha foydalar bor birinchi mana qarang ayol haligi qizi borni nozi bor degandek bu o'rnida to'g'ri lekin o'sha nozlansa ham birovga tegmayman boshqa deb uni hafsalasi pir bo'lib yuz o'girib ketadigan qilib nozlanmaslik kerak mana oki teyish niyati bormi bir shuni chiqarish kerak gapni mana sendek odam rad qilinmaydi deb ketib qolishini oldini olyapti buam demak turmushga chiqisi bo'lgan abu tolhiga ha yo'q men tegmayman deb undan yuz o'girib olib o'zi tekis kelib turgan unaqa qilmayapti sharti yani, bo'lsa qo'yish kerak ekan mana shartini qo'yyapti ikkinchisi e, qarang foyda hozir odamlar bir odamni kofir deyishga seskanadi ha endi kofir bo'lsa ham kofir deyish shartmi meni deb aylanib o'tmoqchi bo'ladi bu seskanadigan aylanib o'tadigan gap emas ekan sovchisiga qarab sen kofirsan deyapti muslim rasululloh aytish kerak buni bo'lmasam hamma ham aytavermaydi kofir deb olloh biladi kim kofirligini bo'lmasam o'zi kofir bo'lib qoladi degan gaplarni ol olib olib haligini din yoki boshqa deb tavil qilib ketayotgani sen kofir odamsan bu bizga o'zi shu rus bosqinidan keyin ki, kirib qoldida shunaqa tushuncha ruslar o'zi kofirligini bilgani uchun bizga o'zlarini kofir deyishga ruxsat de bermay qo'ygan shundan keyin odamlar bu istilohni unutib yubordishuning uchun bugun eshitmagandan quloq o'rganmagan seskanyapti kofir desangiz keyin mana yana foyda bu ma'lum ya'ni kofir musulmonga turmushga chiqish mumkin emas bugun buni karsga xitoyga tegib ketayotgan ayollar bilib olishi kerak keyin mana sendan buni boshqasini so'ramayman degani yuqoridagi tavilga raddiya yuqorida tavil qildiku ba'zi ulamolar islom meni mahrim degani islom belgilagan mahrim bor degani deb tavil qilishgan o'shanga raddiya asaluka vau deyapti sendan undan boshqani so'ramayman ya'ni islomdan boshqani ochiq dalil islomdan boshqa hech qanaqangi mahr bo'lmagan u tavil noto'g'ri keyin mana shu sobit aytyapti anas shogirdi musulaymdan mahr barakatlik karamlik ayolni ko'rmadik deyapti ana shunda ishora bo'lyaptiki mahrni ko'p qo'yish ayol kishini hurmatliligi yoki izzatliligiga sabab bo'lmaydi qancha oilalarni bilasiz qizimizni hurmat qilib yuradida deb katta mahrni kuyovni bo'yniga solib qo'ygan hech qanaqa hurmat qilmaydi baribir bir <laughs> tiyinga ilmaydi urib so'kib mayb majruh qilib talog'on bero kerak bo'lsa bu mahrni qimmat qilish ayolni hurmatiga dalil emas aksincha islom bo'lsa ham mahr eng barakotli ayol bo'ldi deyapti endi yuqoridagi ulamolar bunga nima deb javob beradi haligi qissaga sendan boshqasini so'ramayman degan joyiga javobi aytishgan ekanki naqd so'ramayman demoqchi endi bu otdan tushsa ham egadan tushmaydi degandek shu mutasiblikdan boshqa narsa emas bu tavil ya'ni naqd so'ramayman demoqchi degan ochiq aytib turibdi boshqasini so'ramayman deb qanaqa gap bo'ladi naqd so'ramayman deyish oltmish to'rtinchi bob alal itq ozod qilish evaziga uylanish ya'ni masalan bir cho'riga uylanasizda mahring seni ozod qilishim deysiz u pulku endi ana shuni unga mahr qilsa bo'ladi shuning uchun mana yuqorida ham shunga o'xshaydi aslida uni do'zaxdan ozod qilishda islomni shart qilish mahrda uni qulligidan hurlikka chiqarishga mahr qilsa bo'lar ekan chiqarishdi ya'ni do'zaxdan chiqib jannatga kirishiga sabab bo'ladigan islomni mahr qilib bo'lmaydimi shuning uchun mana bu o'sha masala ikkalasi bir biriga bog'liq uch ming uch yuz qirq ikkinchi hadis anas ibn molik roziyallohu anhudan aytadilar rasululloh sollallohu alayhi vasallam sofiyani ozod qildilar va uni ozod qilishni uning mahri qildilar mana ochiq dalil sofiya onamiz banu nazir yahudiylar bilan birga cho'ri bo'lganlar keyin dihyatul kalbiyga tushdi u diyail kalbiydan sahobala aytgan oling o'zizga yaxshi u sizga yarashadi banu nazirni kattasini qizi bo'lganlarda aboshlig'i sofiya onamiz sofiya deyishgan shunda rasululloh dehiyga sen boshqasini ol deganlar deganlarda cho'rlardan o'zlari sofiya onamizga shuni taklif qilganlar seni ozod qilaman evaziga uylanaman deganlar rozi bo'ldi shu cho'rlikdan çoğur, çoğur, ozod qilishlikni mahr qilish joizligiga dalil nimada ham juvariy onamizda ham shunday bo'ldi uch ming uch yuz qirq uchinchi hadis anas roziyallohu anhudan raslulloh sollallohu alayhi vasallam sofiyani ozod qildilar va uni ozod qilishlikni uning mahri qildilar ho'p shu yerda to'xtasak bo'lar ekan keyingi bob kishi joriyasini ozod qilib so'ngra o'ziunga uylanishi haqida uch ming uch yuz qirq to'rtinchi hadisdan inshaalloh davom ettiramiz bismillahir rohmanir rohiym imom nasariy rahmaullohningsuanlarii sharhidan darsimiz davom etyapti bugun o'n ikkinchi fevral ikki ming yigirma ikkinchi yil nikoh kitobidan oltmish beshinchi bob babun jariyatahu summa kishi joriyasini ozod qilib so'ngra o'zi uylanishi aslida insonga joriyasi uylanmasa ham halol endi uni ozod qilib uylanganda u unga shunchaki chu'ri tarzda emas xotin hur ayol tarzida endi uylanadi unga shuning uchun ham mana shu ish maqtaladi bu islomda qulchilikka qarshi kurashilgandan shunda ham o'zi xotin qilib foydalanib yurish imkoni bor bo'lib turgan erkak endi ayol bu ham axir deb unga bir ozodlik haqqini berib uylansa ana shunga katta va'da berilyapti islom qulchilikki targ'ib qiladi deyotgan bir ahmoqlarga mana shularni tushuntirish kerakda targ'ib qilsa bularni nimaga ajrdirdi yuraversin qul qilib uni foydalanib yuraver degan bo'lardi uch ming uch yuz qirq to'rtinchi hadis abu muso ashariy roziyallohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytdilar rajulun <manyolun> lahu ama fa fa ahsana ahsana adabaha wa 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 allamaha ta'limaha thumma a'taqaha wa wa 'abdun yu'addi wa wa mu'minu ahli alkitab uch toifa borki ularga ajrlari ikki martalab beriladi ikki karra ajr bor ya'ni birinchisi bir odam uning bir cho'risi bo'lgan u unga odob bergan odobini yaxshilagan ta'lim bergan ta'limini yaxshilagan so'ngra uni ozod qilgan va unga uylangan ikkinchisi bir bandaki ollohni haqqini ado qilgan va hojalarining haqqini ado qilgan bandadan maqsad qul berdi ya'ni va ahli kitoblarning mo'minlari ularga ham ikki hissa ajr bor mana shu uchta odam hammasiga ikki hissadan ajr berilyapti kim ekan ular chu'vrisini tarbiyalab ozod qilib xotin qilgan erkak ikkinchisi hojasi ollohni va hojasini haqqini ado qilgan qul uchinchisi ahli kitoblarni mo'minlari bularga ikki hissa ajr berilayotganini sababi ikkita ish qilyapti bular masalan birinchisiga qarasangiz cho'rilikdan o'zi bir uni xotin qilib tarbiyalayapti bitta ish keyin uni ozod qilib uylanyapti bu yana bitta ish narigisi ham ollohni haqqini ado qilyapti qul holida bitta ish hojasini haqqini ado qilyapti qul holida bu yana bitta ish uchinchisi ham xuddi shunday ahli kitoblarni mo'mini ya'ni o'zi avval nasroniy yahudiy bo'lib ibodat qilib yurgan bu bir <laughs> ish endi islomga kirib ibodat qilyapti bu yana bir <laughs> ish shuning uchun mana shu uchalasiga ham ikki qissadan 'ajr <laughs> berilyapti endi mana shu hadisda churi olishlikdagi hikmatga ishora qilindi u ba'zi odamlarni bir <laughs> jinsiy shahvatini qondirish uchun qilingan narsa emas islomda qarang nima deyaptiman cho'riqqiga nima qilish kerak uni odob beradi deyapti odobini yaxshilaydi ta'lim beradi ta'limini yaxshilaydi deyapti bu degani bir yovvoyi bir hayvondek bo'lib yurgan bitta ayolni olib keladida uni ayol qiladi degani mana nima uchun cho'rilikka beriladi islomda haqiqiy ayol qilyapti mana shunda unga ikki hissa ajr berilyapti keyingi hadis uch ming uch yuz qirq beshinchi hadis abu muso ashari roziyallohu anhu aytadila rasululloh sallaloh alayhi vallam ayl kim joriyasini ozod qilsada so'ngra unga uylansa unga endi ikkita ajr bor o'zi endi u joriyasini ozod qilganda uylanishi uchun o'sha şey joriyasi rozi bo'lishi kerak bo'ladi endi unga erga tegishligiga agar rozi bo'lsa dalilki bu uni joriyalikdan o'zi ayollikka olib chiqilgan demak tarbiyalagan bo'ladida u rozi bir paytlar uni joriya qilgan odamga endi xotin bo'lishga bu uchun islom davlatida izzat kerak shuni bilib oling agar islom davlatida hali izzat paydo bo'lmagan bo'lsa bu narsaga umuman ruxsat berilmaydi sabab islom davlatidagi izzat ana shunda ularni joriyaligini yemirib yuborib ularni shunga ham rozi qilib keyin haqiqiy islomni tushunib yetishiga yoki islomga kirmagan taqdirda ham o'shanga rozi bo'lishiga sabab bo'ladi masalan tarixni qarasak usmoniylar imperiyasida sulaymonul qonuniyni joriyalari haqiqatdan joriyalari bo'lgan sulaymon alayhissalomdek bir dunyo joriyasi bo'lgan deyiladi uni ham ana shular hech qachon yevropadan kelgan ayollar hammasi ukrainadan kelgan ayollar joriyaligidan shikoyat qilmagan islomga kirgani ham islomga kirmagani ham nima hozir shikoyat qiladi chunki hozir birinchidan islomiy davlat yo'q tutsangiz ham unda hali unaqangi izzat yo'q sulaymon qonuni davlatiki buni ortida davlat turishi kerak izzat bilan shunda ular shundan xursand bo'lib o'z o'zidan islomga kiradi yoki tarbiyalanadi islomga kirmagan taqdirda ham hozir aksi bo'lyapti mana qarang karislarda xitoylarda davlatida izzat bormi ana shuning uchun bizlarni qizlarimiz ayollarimiz ularga borib joriya bo'lishga rozi faqat zamonaviy joriyalik bu dubayga borib mana joriya bo'lishga rozi kim inkor qila oladi mana shu gapni hamma biladi buni avvalgi joriyalardan hozir farqi yo'q balki yomonroq chunki hur bo'lib turib shunday qilyapti ular avval cho'ri bo'lgan u joriyalar oltmish oltinchi bob babun alqistu mahrlarda adolatli bo'lish ya'ni ayollarga mahrini adolat bilan berish kerak uni va'da qilib yeb ketib shunaqa narsalar nojoiz uch ming uch yuz qirq oltinchi hadis osha roziyallohu anhudan so'rashdi ollohning mana bu so'zi haqida niso surasining uchinchi oyatida yetim qizlarda adolat qilolmaslikdan qo'rqsanglar o'zinglarga yoqqan boshqa ayollarga uylaninglar degan nima degani shu ya'ni nimaga yetim qizga adolat qilolmaslik boshqa ayolga uylanishlikka bog'lanib kelyapti nima degani bu oysha onamiz shuni tafsir qilib berib aytganlar ey jiyanim deganlar buni urvaga aytyapti osh onamiz opasini o'g'liga bu shunday oyatki bir yetim qiz bo'ladi valining qaramog'ida valiga molida sherik bo'lib yuradi ya'ni vali uni boqib yuradi masalan siz bir yetim qizni qaramog'izga olasiz sizga nomahram boqib katta qilmoqchisiz uni keyin u qizni moli valiga yoqib qoladi va jamoli ya'ni qiz katta bo'ldi siz boqib katta qildiniz uni chiroyli qiz bo'ldi qarasangiz keyin u qizga meros ham qolgan kimlardan qarindoshlaridan ya'ni shunda valisi unga o'zi uylanib olmoqchi bo'ladi keyin endi tabiiyki o'zi boqib katta qilgan qizga uylangandan keyin ya'ni o'zi yani, yan, yani. yani, valisi onu. uni u uning mahrida adolatsizlik bilan unga uylanib olmoqchi bo'ladi ya'ni yetimcha deydida hech kimi yo'q uni deb mahrini tuzuquru bermaydi o'zim seni boqqanman yana qanaqa mahr deydi keyin unga boshqaga berayotgan mahrni mislini bermaydi ana shunaqa qilib uylanib olishliklaridan qaytaryapti olloh illo uylansalar ham ularga adolat qilib uylansinlar ularga mahrdagi sunnatlarini ya'ni o'sha ularga o'xshagan qizlarga beriladigan odatga ko'ra berib uylansinlar aks holda ulardan boshqa o'zlariga yoqqan ayollarga ikkita uchta to'rttagacha uylanolsilar mana ana shu oyatni tafsiri ya'ni modom bunaqangi qo'lingdagi boqib katta qilgan yetim qizingga odamga o'xshab mahrini berib uylanaolmaysanmi bor boshqaga uylan ikkitagami uchtagami to'rttagami deganda oyatda demak inson o'zi boqib katta qilgan yetimiga uylanishini sharti nima ekan adolat bilan uylanolsa olsa unga adolat bilan qanday bo'ladi o'sha qizga begona odam uylansa necha pul mahr so'rarding o'shanga endi o'zing ham shuncha mahr berasan deyiladi begona odam unga uylansa nima shartlar qo'yarding ha o'zing ham endi o'sha shartlarni ado qilib berasan unga endi bu uchun albatta uni ustida turgan kimdir uni himoya qilib turishi kerakda davlatga topshiriladi u musulmonlar davlati ana shu yetimlarni ro'yxatga oladi kim katta bo'lib katta qilgan qiziga shunaqa qilib yetim qizga adolatsizlik bilan uylanayotgan bo'lsa kim jazo beradi davlat ularni himoya qiladi ya'ni mana biz aytgandik mana shu oyatni dalil qilib konstitutsiyada zaiflar davlat himoyasida deganga o'xshagan bitta moddada mana islomda aslida bu hech kim yo'qlar davlat islom davlatini himoyasiga topshirilgan ollohni buyrug'i bilan bu keyin aytdilar oysha onamiz aytdilarki so'ngra odamlar rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyinchalik shu yetim ayollar haqida yana fatvo so'rashdi ya'ni yana shuni bir tushuntirib bering deyishganda shunda ollohala keyin man niso surasini bir yuz yigirma yettinchi oyatini tushirdiya ayollar haqida sizdan fatvo so'rashadi ayting olloh sizga ayollar haqida fatvoni aytadi deb keyin shu oyat oxirigacha tushdi targ'abuna antankiua degan qismigacha ya'ni bu ham yan o'sha ma'no yetim qizlar bo'ladi qo'linglarda ularga haqqini bermasdan uylanishni istaysizlar olloh sizlarni ana shundan qaytaryapti yani. yani degan yanada ikkinchi oyat tushdi ikkinchi marta ta'kidlab beryapti qarang shunchaki rasulullohga tafsil qilib berish huquqini ham topshirib qo'ysa bo'lardi unday emas yangittadan yana shu masalaga izoh qo'shib oyat tushdi avval niso surasini uchinci oyat tushgan bo'lsa keyin iso surasini bir yuz yigirma yettinchi oyat tushdi yetim ayollarni himoya qilib oysha onamiz aytdilar olloh taolo zikr qilgan narsa kitobda u birinchi oyat ya'ni niso surasini uchinchisikeyin o'shani sharhladi deyaptilar bir yuz yigirma yettinchi oyat ya'ni osha onamiz aytdilar keyin bir yuz yigirma yettinchi oyatda vag' dedi ya'ni shunaqa yetim qizlarga uylanib olishni istaysizlar degan oyat tushdi ya'ni birlaring yetim qizdan qaramoq'dagi qizdan yuz o'girib oladi agar moli va jamoli kam bo'lsa ko'p bo'lsa esa uylanib oladi nomardlikda bu ya'ni bitta qizni boqib katta qiladi qaraydi chiroyli qiz bo'lsa o'zidan ortmaydi moli bo'lsa xususan yana agar chiroyliroq bo'lmasa puli ham yo'q bo'lsa u qizni uylanmaydi unga bechora qiz yuraveradi uni bir kelib uylanguncha ana shunaqa adolatsizlikdan qaytardi mana shu ayollarni yetimlaridan moliga rag'bat qilib uylanib olishlikdan qaytarilyapti uylansang ham adolat bilan uylan dedi uch ming uch yuz qirq yettinchi hadis oysha onamizdan bu ham aytadilar fa rasululloh sollallohu alayhi vasalm rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'n ikki uqiya va yarim uqiyaga qildilar ya'ni mahr qildilar bu besh yuz dirham bo'ladi ya'ni bu mana keyingi e rivoyatda ham o'qisak tushunarliroq bo'ladi uch ming uch yuz qirq sakkizinchi hadisdaroziyalohu anhudan rasululloh sollallohu alayhi vasallamning zamonlarida bizni ichimizda mahr o'n uqiya edi deyaptilar xullas oysha onamizni rivoyatlaridan maqsad yuqoridagi mana bu arozy anhu rivoyatlaridan maqsadni o'zi uki rasulullohni ayollariga bergan mahrlari besh yuz dirham ya'ni o'n ikki yarim uqiya kumush bo'lgan kumush tanga o'qiya kumush o'lchov birligi bir o'qiya bir qirq dirham bo'ladi o'n ikki yarim uqiya besh yuz dirham bo'ladi yani. dirham nima edi o'zi dirham kumush tanga ho'p nechchi gram bo'ladi endi rasululloh bergan ayollarga mahrlari bir dirhamiz uch gramga bormaydi kumush tanga ya'ni uni o'rtacha hisoblaganda bir ming to'rt yuz sakson yetti sakson sakkiz gramm kumush bo'ladi boring Bu ana bir, bir yarim ming gram bo'lsin kumush tanga ya'ni besh yuz derhamiz bir yarim ming kumush tanga bo'ladi bir yarim ming gram kumush tanga ya yani. buni hisoblasangiz hozirgi zamon pulida to'rt yuz dollarga boradi ba'zan oshadi ba'zan oshmaydi demak rasululloh sollallohu alayhi vasallamni ayollariga bergan mahrlari to'rt yuz dollar bugun pul bilan aytgandada ya'ni ana shundan oshmagan ba'zi rivoyatlarda kelgan hatto qizlariga qo'ygan mahrlari ham deyilgan va umumiy tarzda rasululloh sollallohu alayhi vassallamni zamonidagi mahr o'lchovi ham mana shu bo'lgan o'zi mahr misl abu xurra shuni mana aytyaptilarsodaq As rasululloh ashroti avaq bizni ichimizda rasululloh bor paytlarda mahr o'n uqedi o'n ikkitadan ham kamaytiryapti endi buyerda o'sha şey to'rt yuz dollarga ham bormaydi ya'ni u ya'ni bir yarim ming gramm kumushga ham bormaydi maqsad nima bu yerda mahrda ana shunaqa o'rtacha bo'lishlikka targ'ib uni ko'pligi ayolni azizligiga dalil emas bu nima degani hozir masalan to'rt yuz dollar pul bitta taqinchoq deganida bu qo'liga oyog'iga end mayli bizda oyoq urf emas qulog'iga فهناك الكثير من التأخير هناك حديث 3349 ألا لا تغلو صدق النساء فإنه لو كان مكرمة وفي الدنيا أو تقوى عند الله عز وجل كان أولاكم به النبي صلى الله عليه وسلم ما أستقى رسول الله صلى الله عليه وسلم امرأة من نسائه ولا أستقت امرأة من بناته أكثر من سنتي عشر أوقية وإن الرجل ليغلي بصدقة امرأته حتى يكون لها عداوة في نفسه وحتى يقول كلفت لكم إلق القربة وكنت غلاما عربيا مولدا فلم أدر ما علق القربة قال وأخرى يقولونها لمن قتل في مغازيكم أو مات قتل فلان شهيدا أو مات فلان شهيدا ولعله يكون قد أوقر عجز دابته أو دف راحلته ذهب أو ورقا يطلب التجارة فلا يتقول ذاكم ولكن قولوا كما قال النبي صلى الله عليه وسلم من قتل في سبيل الله أو مات فهو في الجنة اكتب مسألة باربع حدثات برمى بروقي ميز عبورة بن خطب رضي الله عنه مهرد غلو كتميلر ya'ni buni valiylarga qaratyaptilar qizlari opa singillariga paloni mahr qo'yaman deb 'uluqima haddingdan oshma mahr qo'yishda işte. chunki agar bu hurmat bo'lganda edi va dunyoda va yoki olloh huzurida taqvo bo'lganda edi deyaptilar bunga eng avlolaring nabiy sallallohu alayhi vasallam bo'lardi ya'ni agar mahrni qimmat qilish dunyoda hurmat olloh huzurida taqvo bo'lganda edi rasululloh mahrni qimmat qiladilar holbuki rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayollardan biror ayolga qizlaridan ham biror qizga o'n ikki oqiyadan ko'p mahr olmaganlar ham ge bermaganlar ham xotinlariga bermaganlar o'n ikki o'qiyadan ko'p qizlariga ge, olmaganlar o'n ikki o'qiyadan ko'p qancha bo'ladi o'n ikki o'qiya dedik bir yarim ming gramm kumush bir yarim ming gramm to'rt yuz dollarga bormaydi yani demak bu dunyoda hech izzat hurmat emas oxiratda hech taqvo emas va keyin aytyaptilar qimmat mahr beradida xotiniga kishi keyin nafsida xotiniga adovat saqlab yuradi ya'ni alami kelib yuradida keyin haligi bo'ydoqligida ko'zi ochlik qilib mayli nima desang beraman deb uylani oladi keyin yoqmaydi ana shuni aytyaptilar ishonmasangiz qilib ko'ring mana shu ishni ya'ni katta mahr so'rang qizingizga singlinizga opangizga yoki ayollar ham eridan katta mahr so'rasinda tegib olsin ha yaxshi yaxshi yuradi bir yil ikki yil bir kunemas bir kun gapiradi o'shani erkak bir janjal bo'lsin yoqmay qolsin ayol kishi e o'zi senga deydi palon sunm berib mahr berib uylangan men ahmoq deb gapiradi ana shuni aytyaptilar keyin katta mahrni beradida nafsida u xotiniga nisbatan adovat qilib yuradi hatto aytadi ey silarni deb men bo'chkani arqoniga mukallab bo'lganman deb yuradi nima degani bu roviy aytyapti shu yerda abul ajifa men bir arablarga kirib kelgan bola edim men ya'ni arablarni ichida tug'ilgan asli bir arobiy bo'lmagan odam edim deyaptida de, roviy shuning uchun shu gapni men bo'chkani arqonini mukallab bo'ldim bo'ldimsizlar deb degan gapni tushunmadim deyapti roviy buni u ksr tushunmagan ba boshqa ulamolar tafsil qilib bergan arablarda shunaqa gap bo'lgan ya'ni haligi odamlar eng qiyin ish o'sha arablar diyorida xususan bo'chkani arqonini yelkasiga ortib suv tashish bo'lgan chunki suv og'ir narsa uni yelkaga qo'yib bo'chkani arqonini yelka shilinib ketgan yani o'sha suv tashishlik bilan shunin uchun shu gapni keyin arablar qiynalib ketishga majoz qilib ishlatgan shundan kinoya qilib ya'ni agar bir odam yani yani, bir ish qilaman deb juda qiynalib ketsa bo'chkani arqoniga mukallab bo'ldi ya'ni shu uni bo'yniga tushdi deb gapirishgan o'zimizda olo xurjun bo'yniga tushdi deb gapiradiku ya'ni shunga o'xshagan gap bu bu o'sha araqar qirba deb rivoyat qilinganda shunaqa ikkinchi bir rivoyat bor irqo re bilan irqol qirba unda tira degan ma'no chiqadi terlash ya'ni bochka terlagandek terladim sizlarni deb de. degan ma'no chiqadi undan buchka qachon terlaydi buchkaga ham odatda buchka terlamaydi lekin qattiq yuk tashlab ybosangiz ichiga ya'ni biqsitib suv tiqsangiz oxiri uyoq bu yoqdan sizib terlagandek bo'lib suv chiqa boshlaydiku idishdan işte. avvalgi zamonlarda xullas toqatidan tashqari narsani yuklab yuborganligidan kinoya bu ikkala tafsir bo'yicha ham umar roziyallohu anhuni so'zlaridan maqsad itti kunini ko'rdim deganida o'zbek tilida aytganda qilib seni mahringni to'layman deb mana shu bo'chkadek terladim yoki bo'chkani arqonidek yemirilib ketdim deb bir kun xotiniga minnat qiladi erkak deganlar ana shundan ogohlantiryaptilar mahrni qimmat qilganda ya'ni sen mahringni to'layman deb shunaqa kunlarga tushdim deb gapiradi oxiri xullas mana mahrga g'uluv qilishdan unda adolatlik ya'ni o'rtacha bo'lishlikka buyuryaptilar g'uludan qaytarib mana shu hadisn birinchi qismi endi ikkinchi qismi boshqa ma'no u biz mavzuni ahli yo'q lekin o'qib oh, qo'yaveramiz ikkinchi bir ishlaringdan ham ehtiyot bo'linglar deyaptilar va oh, degani birlaring g'azotda o'ldirilgan kishilarga qarab yoki o'zi o'lib qolsa shahid bo'ldi palonchi deydi ehtimol u o'sha shahid bo'ldi deyilgan odam hayvonining ulovini orqasini ya'ni ulovining orqasini yoki ulovining egarini tillaga yoki kumushga to'ldirib olib tijorat qilgan bo'ladi u shuning uchun ham shahid bo'ldi demanglar balki payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytgandek kim olloh yo'lida o'ldirilsagina yoki o'lsagina o'sha jannatda deyiladi ya'ni nima demoqchilar bu yerda de, odamlar shahid so'ziga yengil qaramasligiga targ'ib qilyaptilar hatto olloh yo'lida o'lgandek ko'rinsa ham masalan bitta odam jangda o'lgan bo'laveradi deyaptilar lekin tuyasini yoki ulovini egarini tilla kumushga to'ldirib olgan bo'ladi qarasang deyaptilar tijoratni istab ya'ni jihodda yuribdi digenem, degani bo'ldi degani emas biznesga borgan bo'lishi mumkin ehtimol jihod uchun ham jihod deb ham ya'ni unaqa odam shahid bo'lmaydi jangda o'lib qolsa tijorat qilib yuribdi u tuyasini egarini yoki tuyasini orqasini tilla kumushga to'ldirib deganlar yoki g'animat uchun borgan shu yani tuyasini egarini to'ldirib kelish uchun tilla kumushga sizlar bo'lsa oddiygina qilib uni olloh yo'lida shahid deysizlar deyaptilar shuning uchun de nima deyish kerak umum qilib gapirish kerak kim olloh yo'lida qatl bo'lsagina yoki o'lsagina u jannatda deb gapirish kerak hozir endi tog'utni askarini u shahid deb gapirganga nima deysiz endi olloh yo'lida o'lsa ham ehtimol tijorat uchun o'lgan bo'lishi mumkin deb shahid deyish oson emas deyaptilar schu ming uch yuz elliginchi hadis muhabba onamizdan rasululloh sollallohu alayhi vasallam u kishiga uylanganlarida u kishi ya'ni kishiyan habash yerida edilar najoshiy rasulullohga nikohladi nikohladimuhaboz va najjoshiy mahrini berdi ya'ni rasululloh nomidan to'rt ming dirham bergan va o'z huzuridan najoshiy u kishini jihozladi ya'ni sarpo salom qilib rasluoh salallohu alayhi vsallamga jo'natdi shurahbil ibn hasana bilan birga rasululloh sallallohu alayhi vasallam u kishiga biror narsa jo'natmadilar rasulullohning mahri to'rt yuz dirham edi o'zi ayollarga bergan mahrlari ya'ni ya'ni boshqa ayollariga rasululloh sallallohu alayhi vasallam to'rt yuz dirhamdan oshiq mahr bermaganlar bu o'sha o'n ikkioq dedik bir ming to'rt yuz gramm kumush atrofida lekin bitta umuhabi onamizga uni rasululloh o'zlari emas najoshiy mahr bergan rasulullohni nomidan to'rt ming dirham endi bu katta pul to'g'ri mahr bergan o'sha ham qancha bo'ladi yuqoridagi to'rt yuz dollar atrofida bo'lgan bo'lsa bu to'rt ming atrofida bo'ladi to'rt ming dollar atrofida hozirgi pulga yani endi buni rasululloh bermadilar najoshi berdi kimnidir nomidan kimdir katta mahr berib beriborsa uni zarari yo'q keyingi bob oltmish yettinchi bob n tilladan bir navat miqdorida uylanish navat aslida xurmoni danagi degani keyin arablarda shundan tillaga bir o'lchov olishgan besh dirham kumush og'irligida bir dirham kumush qancha bo'ladi dedik uch gramm atrofida demak o'n besh gramm bo'ladida bu bir navat vaznidagi tilla o'n besh gramm atrofidagi tilla bo'ladi ana shu miqdorda mahr berib uylanish haqida uch ming uch yuz ellik birinchi hadis anasib molik roziyallohu anhudan abdurahmon avuf nabiy sallallohu alayhi vasallam oldilariga keldilar ki u kishida sariq rang asorati bor edi ya'ni kelinni rangi yuqib qolgan zafaron rangi shunda rasululloh sallallohu alayhi vasallam undan so'radilar bu haqida nima bu deganlarda sariq rang keyin abdurahmon xabar qildi uylandim bir ansorlardan ayolga dedi rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilar kam so qancha mahra berding unga deganlar aytdilarkia tilladan bir navat vazni ya'ni yuqorida aytganimizdek o'n besh gramm atrofidagi tilla berdim deganlar shunda rasululloh sallallohu alayhi vassallamshat hech bo'lmasa bitta qo'y bilan valima qil dedilar endi nega qarang u va hech bo'lmasam bitta qo'y bilan aslida bu hech bo'lmasam emas kattagina narsaku bitta qo'y hatto rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlarini to'ylari ham ko'p bitta qo'y bilan bo'lmagan yani, mana zaynab onamizga uylanganlarida ba'zi rivoyatlarda qo'y so'ydilar desa ba'zi rivoyatlarda u ham bergan ozgina taomga valima o'tgan deb kelgan yani. boshqa ayollarga uylanganlarida ham shunday buni ma'nosi modom shuncha puling ko'p ogan mana o'n besh gramm tilla berib uylanadigan darajada endi hech bo'lmaganda bitta qo'y bilan to'y qil bundan chiqadiki mahrni ko'p qilsang to'yni ham endi yaxshilab qil degani mahrni oddiygina qilib bersang to'yni ham oddiygina qilib o'tkaz degan ma'no chiqadi chunki o'n besh gramm tilla baribir haligi rasululloh sallallohu alayhi vasallam zamonidagi mahr misldan oshiqcharoq bo'ladida u ellik dollardan hisoblasangiz ham bir gram tillaysiz masalan o'rtacha qimmat ham bo'lib ketadi ba'zan b yuz dollarga boryapti bir gram tilla yetti yani, yuz sakkiz yuz dollar bo'lib ketadida u endi ba'zan ming dollar bo'lib ketishi mumkin o'sha o'rtacha mahrdan oshiqcha baribir ham shuning uchun ham endi puling ko'p ekan mana to'yda ham yaxshilab qil hech bo'lmaganda bitta qo'y bilan deganlar aslida bitta qo'y shart emas uch ming uch yuz ellik ikkinchi hadis anas roziyallohu anhudan aytadilar abdurahmon munoruf aytdilar meni rasululloh sollallohu alayhi vasallam ko'rdilar menda to'y xursandchiligi bor edi ya'ni yaltir ylturlar shunda men aytdim ansorlardan bir ayolga uylandim dedim rasululloh qancha mahr berdi unga dedilar men aytdim tilladan navat vaznicha berdim endi rasululloh mana shuni so'rayotganlari ataydan qarang b rasululloh odamlarni bunaqangi mayda chuyda ishlariga aralashib yuradigan bo'lmaganlar aslida necha pul berding nima qilding deb demak bunda me'yor kerak mana shu mahr masalasida mana arablarda ana yani shu me'yor yo'qligi uchun ham qirqqa kirib uylanolmay yuradi mahrni hadidan oshib ketgan arablar qarasangiz aralashmaydi hech kim me'yor qo'ymaydi qo'yish kerak ekan demak so'rash kerak davlat boshliqlar kattalar qancha qilyapsizlar nima qilyapsizlar deb shu ming uch yuz ellik uchinchi hadis abdulloh b amr aytadilar nabiy sallallohu alayhi vassallam aytdi

nimaiki nikohdan keyin va'dalar berilgan bo'lsa mahr ustiga bu berilgan kishiga chunki kishiga hurmat qilinganini eng yaxshi haqli ko'rinishi uni qizi uchun hurmat qilinishi yoki singli opasi uchun hurmat qilinishi nima degani bu ya'ni masalan mahr belgilanadi undan tashqari yana ha endi falon narsa berasiz falon narsa berasiz deb qiz tomon shartlar qo'yadiku agar o'sha shartlari qo'yilganda nikohdan avval berilsa shu narsalar shapkas deyiladi arablarda ya'ni qo'shimcha e, narsalari taqinchoqlar qo'shimcha sovg'alar uy deydimi masalan moshina deydimi nima bo'lsa ham yana ana shu nikohdan avval qo'yilgan berilgan va'dalar hammasi u xotinni e, haqqi bo'lar ekan chunki u xotin ortidan olyaptida hamma narsani qizni dadasi yoki akasi yoki boshqa valisi haqli bo'lmaydi o'sha olingan narsalarga mahrga qo'shimcha kuyov tomonidan yana nima kelsa o'sha qizni deb kelyapti nikohdan avval to'g'rimi ana shu qizniki bo'ladi ndi laha degani ana shu qizniki o'shalar sovg'a salomlar hammasi yani endi nikohdan keyin berilgan narsalar bo'lsa ana u berilgan odamga bo'larkan chunki endi ishi bitgandan keyin ham kuyov tomon ya'ni qizni olib ketgandan keyin ham sovg'a salom berayotgani dalilki endi u kim uchun beryapti haqiqatdan ham u o'sha qizni valiylari uchun beryapti endi bo'lmasam bo'ldi ishim bitdi deb hozir olib ketgandan keyin hech narsa bermagan bo'lardida u ko'ryapsizmi qay darajada inson bir narsani o'ziniki qilish uchun e, bu aniqlashtirish kerak halolmi unga o'sha narsa harommi ko'pincha mana qizni xonadonidagilar to'ydan avvalmi to'ydan keyinmi kuyov tomondan nima kelsa hammasi o'ziniki deb o'ylayveradiyu shunday emas ekan nikohdan avval kelyaptimi senga bu narsalar nikohdan keyin kelyaptimi qarashing kerak ekan agar senga kuyov tomondan kelgan sapa salomlar nikohdan avval kelgan bo'lsa u qizniki ekan sen deb bergani yo'qu qizga uylanish uchun beryapti harom senga qizga berishing kerak hamma narsani mahrni ham undan tashqari sarpa salomlarni ham endi to'g'ri masalan erkak uchun berilgan sarpo salom boshqa narsa bu lekin bu yerda hozir qo'shimcha shu taqrid qurlar aytilyapti ya'ni ammo undan keyin berilsa u berilgan odamniki ekan dadasiga deb beradi masalan qizni akasiga deydi ukasiga deydi va hokazo chunki mana kishi hurmat qilinishiga eng haqli narsa uning qizidir yoki singlisidir ya'ni uni singlisini yoki qizini hurmatidan uni ham hurmat qilish kerak degan bu kuyovga tegishli gap haligi eshaging loydan o'tgincha bo'lmasin deganida bu qizni olib ketguncha ha sovg'a salom berib qizni olib ketgandan keyin tanimay hech uni unaqa bo'lmaydi kishini qizini deb uni hurmat qil uni singlisini uylangan bo'lsang singlisini deb uni hurmat qil ya'ni unga ham sovg'a salom ber degani bu xullas bu yerda nimaga targ'ib bo'lyapti o'sha mahrdan boshqa ham yana qiz tomonga sovg'a salomlar berilishiga qachon ular o'sha qiz tomon unga haqli bo'lishiga ishora bo'lyapti bu hadis shuda to'xtaymiz keyingi bob mahrsiz uylanish haqida ekan uch ming uch yuz ellik to'rtinchi hadisda inshaalloh davom ettiramiz allohu alam